o'ynaymiz. Omad yor bo'lsin. Shu yergacha yetib kelishdi. Endi maqsad faqat g'alaba. Ketdi start final uchrashuvi U17 Osiyo Kubogi tashlandi. Birinchi Saudiya, keyin O'zbekiston. Mana bu yerda jang ham bo'lyapti. 3-raqamda Nosir Alfixonim, 20-chi Abubakar Abdurahmon Said bo'ldi. E'tiborimizni Toyib shahridagi o'yinga qaratamiz. Bizning imkoniyat ichkariga uzatma mayda pas bor, imkoniyat yiqildi. Penalti berish kerakmi? To'yevni 2 xil bosib o'tishdi. Mana bu yerda esa saudiyaliklar jarima maydonchasiga kirishdi. Darvozabonimizdan ishonchli o'yin. Lekin xavfli tarzda zarba yo'llay oldi. Mana Herve Renar Saudiya Arabistoni terma jamoasini qayta qabul qilib olgan mutaxassis. Renar biz uchun sal va mana bu yerda yelka-melka bahs. Bahodirxonov Matariga qarshi. Borda. Yaxshi, chiroyli Sasenbayev ichkariga uzatma va o'tib ketyapti. Darvozabon hozir zarbalar. Mana imkoniyat. Chap qanotdan jarima maydonchasi ichiga kirdik. Zarba bor. Himoyaga qaytarmoqda. Qo'lga tegmadi. Mayli, keyin ko'ramiz. Yana bir zarba. Mana murabbiyimizni eslagandik, uni bizga namoyish etishmi ortga, endi esa ichkariga. Bunisi ham aniq aylanib oldi futbolchimiz. Mana imkoniyat. Bu Hasanov. Hasanov u ham aylandi. Pas zarba. Oy, yo'q o'yin. O'ng qanotdan O'zbekiston hujumi va ichkariga Sodiqov. Yaxshi pas, yaxshi fint, yaxshi fint, zarba. Mana sizga joyni to'g'ri egallab qoldi. Jarima maydonchasi. Mana bu yerda qasdli ko'rsatish zarur. Qisqa masofada birinchi marotaba o'ynashyapti va xavfli chiqdi. Darvozabon chiqib, xavfni. Rustamjonov qanday o'ynadi? Qarang, ishonch. Endi bilmadim. Sasenbayev bo'ydor va kurash davom etganda g'alaba qozonishi mumkin edi, ammo maydon torlik qildi. Saudiyalik futbolchi esa o'sha maydonga dumalab qaytib olyapti. Nima bo'lyapti? Nima bu? Nurbek u yerda nima qilgandi o'zi? Buni ko'ramiz hozir. Hozircha bilinmadi nima qilgani. Nimaga ta'sir qiladi? Endi tushunarli nima deyapti. Ismoilov bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti. Islom Ismoilov o'zing chiqib ketyapti. Hech qisi yo'q. Ha. Nurbek Sarsenbayev musobaqani zo'r o'tkazgan futbolchilardan biri va hozir yanada jipslashamiz. Endi ko'payib ketmasin, iltimos. Muhammadali Musaxon. Hozir bizga mana nihoyat muxlislarimiz namoyish etilyapti, lekin qachon namoyish etilyapti? Qizildan keyingi kayfiyat. Va xursandchilikda emas. Mayli. Ma'nosida yana boshqa futbolchilar bor o'sha. Raqibda imkoniyat. Qaror hakam jang chiqardi deydi. Endi bunisi ko'p. Nima bu do'stlar? So'nggi umid foli deb baholandi. Hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamni. Turib berib, mayli hujumga bora olmasmiz. Turib berib, penaltilarni yutib ketamiz nasib. Mana hozir Ismoilov ham qo'llab-quvvatlayapti. Bu kerak. Yosh futbolchilar yo'q. Penalti berib yuborsa, telekanalimizdan uzoqlashmang. Fikrlar bildirilyapti, lekin Shomurodov familiyasi xayolimizga keladi. Bu Saidmurodov. Hozir pressing qilishyapti yigitlar. Ya'ni 11-chi Sabri Dahal, 12-raqamda Odil bin. O'ziga biroz to'g'rilab olgan bo'lishi mumkin futbolchi. Notabiiyda qo'l. Bu rakurs. Tik. Hali ham penalti. Jallanma. Zarba. Gol! Do'stlar. 1-0 O'zbekiston oldinda. Mana sizga do'stlar, birinchi taymdagi sinovlardan keyin qanaqadir oxirgi daqiqalardagi qizillardan so'ng biz ikkinchi taymni gol bilan boshlayapmiz. Mana nima uchun sabr qilish kerak, qiyinchilik payt va kurashish kerak uni yengib o'tish uchun. Lekin asablaringga qoyil Muhammad. Boya murabbiy Muhammad dedi-da, endi hujumda ham bizni qabul qilishadi. Bu muxlislar yo'q. Biz kichik imkoniyatlarga bo'lsak bo'ladi. Kam sonda ichkariga. Pas. O'tdi-da, Xavfli. Qaytardik qoyil do'stlar. Yana hali oxirgacha emas. Qiyin bo'layapti-da baribir.
darvozabon dastlab, keyin esa Bahodirxonov. Biz uchun noto'g'ri. juda xavfli. Pas yoki tepfor. Amayli, eng tinch yo'li shu. Yana Bahodirxonov. Bizning hujumchilar. Yaxshi seyv. Chiroyli o'ynadi darvozabon. Rustamjonov, bravo. Oy, qizil. Hozirgina maydonga tushgan futbolchi Wi-Fi noaniq yo'qsa u o'tdik. To'p bizda, chiziq ustida o'ynadik. Davom etyapmiz. Burchak zarbasi ishlab oldik. Aliyev ham xursand bo'layapti. Shu vaziyatni egallab oldik. Uzoq masofadan zarba yo'llandi. Ichkariga qaytardikmi? Qaytaryapmiz. Yana bitta. Super seyv! Rustam. Ishonch bor bunga. Qani? Seyv, yana oddiy emas. Bugun aynan Rustamjonov katta sahnaga chiqyapti, boya aytganimizdek. Vaqtni cho'zmayapmiz. Yo'q, hujumga. Bu o'zbekcha futbol mana shunaqa bo'ladi. O'rgan Saudiya, Hasanov o'tdi, ichkariga kirdi. Kirdi. Darvozalash. Gol! Mana Hasanov bizda o'ynash kerak. Assist do'stlar, bu Edersoncha assist bo'ldi bu. Qarang qanday o'tib ketdi Sadriddin. Hop, oyoqlar orasidan. Go'zal. Va yana bitta. Shunday. Mashhur filmda. Takroriy lavhani qachon bunday sharhlaganimiz bilmayman, lekin yana bitta. Yana bittasi mana marhamat. Ha, do'stlar. Hozir aytib turgandek, bunaqa g'alaba qozonish zavqli bo'ladi. Mayli. Diqqatni yo'qotmaymiz, hali vaqt bor. Hali vaqt bor, hali kurashamiz. Saudiyaliklar hayron. Yon chiziqdan ular to'pni o'yinga kiritishdim. O'tdi to'p, yo'lni yopamiz. Yopildi darvozabon. Uzatmami? Wi-Fi bizda. Olishimiz kerak. Olamiz. Ichkariga qaytaramiz. Buni ham gol. Ichkariga kirmoqchi. Yo'llar berkilgan. Olis masofadan zarba Rustamjonov uchun bu chikora. Ana muxlislar. Bayroq. Lekin ichkarida 2 nafar futbolchimiz bor. To'g'ri darvozaga. To'ldiryapti. Va u energiya beryapti. Hozir. Bayroq boshlab ketdi. Hozir yarashaveradi hozir. Xo'p, ichkariga Rustamjonov. Yaxshi. Saudiyaliklarga mana bu emotsiyalar boshqacha. Voy. Hop. Rustamjonov! Qizil. Bunday o'yin. Mana. Voy! Murabbiylar shtabi. Aliyev orasida 3-golni urishga sal qoldi. Darvozaboni qaytarib qoldi-da, afsuski. Uzatma. Rustamov. Katta g'alaba boyay. Qo'shqoq qo'ydi. Voy Rustamjonov. G'alaba! Do'stlar! Chempionlik! Tabriklang! Yoningizda kim bo'lsa tabriklang! Qahramonlik bilan va misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'alabaga erishyapti. Voy do'stlar, qanday tarix yozildi muxlislarga. Va mana birlashib ketyapti muxlislar bilan futbolchilarimiz. O'zbek futboli rostdan ham 2025-yilda mana shu yilda ajoyib damlarni boshdan o'tkazyapti. G'alabamizga bag'ishlab yangramoqda. O'zbekona kuy-qo'shiqlar bu yog'i bayramga ulashib ketdi, ulanib ketdi. Nima desak, qo'shni aytmoqchiyim, saudiyaliklar agar olqishlar bilan avvalambor hammasiga alhamdulillah deymiz aka. Ikkita qizildan keyin ham biz to'xtab qolmadik aka. Biz vatanimiz uchun kurashdik oxirgacha. Mana shu yerda shuncha kelgan muxlislar uchun aka. Trenerlarimiz shuncha mehnat qilyapti. Hammasini oqladik deb o'ylayman aka. Ichimdan nima o'tganini to'g'risi o'zim ham bilmayman. Hammasiga alhamdulillah aka. Bo'ldi. Boshqa gapim yo'q. Muxlislar uchun rahmat, hammasiga bizni qo'llab-quvvatlaganlarga. Ajoyib. Eng yaxshi darvozabon Ne'matulloh Rustamjonov. Mana 5 ta gol urdi. Zo'r jamoa, qarang. Hatto bugun 6-chisini ham urishi mumkin edi. Ishonamiz, ular o'z ustlarida ishlashda to'xtab qolishmaydi. Va yana keyingi qadamlarni tashlashga, kuzatishga majbur. Ort planni qarang, raqib kuzatishga majbur. Hammasi bular, hammasi kayfiyat a'lo. Ajoyib jamoa. Barakalla. Oldi. O'zbekiston Osiyo chempioni!
birga ko'rdik. Muborak bo'lsin barchangizga. Tabriklaymiz. Chin dildan super turnir o'tkazishdi. Bir nafasda mana bu murabbiyimiz qahramon. Yulduzli yonlar. Ha. Jahon chempionati bizni kutib ol. Biz albatta u yerda ham yorqin o'ynashga harakat qilamiz. Balandlaymiz. Uchamiz. Kuylaymiz. Tinglaymiz. Uxlamaymiz.